Assalomu alaykum. Bugunning muhim xabarlari bilan Ayon TV kanalida kun yangiliklari dasturi. Dastavval dasturimizdan o'rin olgan lavhalar haqida qisqacha. 6-aprelda Samarqandda yuz bergan kuchli yog'ingarchilik natijalari nima bilan yakunlandi? Endilikda Rossiya banklari biznes uchun foizsiz kredit taklif qilmoqda. AQShda yana bir o'zbekistonlik koronavirusdan vafot etdi. COVID-19 virusi sport olamida qanday ta'sir o'tkazmoqda? Xabaringiz bor, kuni kecha Samarqandda kuchli yomg'ir yog'ishi natijasida shahar suv bilan qoplandi. Bu haqida muxbirimiz lavhasida. Duoga qo'l ochganda qariyalarimiz bejizga suv balosidan, o't balosidan o'zing asra deya so'rashmaydi. Kuni kecha 6-aprel sanasida yurtimizning Samarqand viloyat hududida kuchli yog'ingarchilik tufayli suv toshqinlari holatlari kuzatildi. Buning oqibatida esa o'nlab fuqarolarning xonadonlari suv ostida qolib ketgan. Viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining xabar berishicha, ushbu holat yig'ilgan suvlar suv o'tkazish tizimlariga sig'masdan toshib ketganligi sababli ro'y bergan. Natijada bir qancha ko'chalar va aholi yashash hududlariga suv oqib kirgan. Jumladan Samarqand shahri Kulolon mahalla fuqarolar yig'ini hududidan oqib o'tuvchi chashma kollektoriga oqova suvlari sig'masdan shaharning Registon va Darbet ko'chalari kesishmasida to'plangan. Shuningdek, Siyobcha kanalida ham xuddi shunday vaziyat kuzatilib, oqibatda avtotransport vositalarining qatnovida qiyinchilik yuzaga kelgan. Holat yuzasidan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, mahalliy hokimliklar, tegishli idora va tashkilotlar tomonidan o'zaro hamkorlikda viloyat hududidagi ko'chalar, ariqlar va yerosti quvurlarida tozalash ishlari olib borildi. Ushbu tadbirlarda viloyat favqulodda vaziyatlari boshqarmasidan 84 nafar xodim va 11 ta maxsus texnika mahalliy hokimliklar, shuningdek tegishli idora va tashkilotlardan 83 nafar xodim hamda 12 ta texnika jalb qilinib, 52 ta xonadonga amaliy yordam ko'rsatilgan. Ma'lumot uchun aytib o'tish joizki, Samarqand viloyatida bunday kuchli yog'ingarchilik va suv toshqini holatlari har yili kuzatilib turadi. Bugun xalqimiz dunyoga aziyat yetkazayotgan virus bilan kurashayotgan bir vaqtda o'z tomog'ini o'ylayotgan firibgarlar borligiga kishi tabini xira qiladi. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining xabar berishicha, joriy yilning 16-mart kuni Buxoro tumanida yashovchi 1988-yilda tug'ilgan yakka tartibda ishlovchi fuqaro Buxoro shahrida yashovchi 21 yoshli shaxsning ishonchini suiiste'mol qilgan holda noqonuniy yo'l bilan haydovchilik guvohnomasini olib berishni va'da qilgan. Natijada Buxoro tumanida yashovchi fuqaro Buxoro shahrida yashovchi fuqaroning 892 ming so'm pulini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Mazkur holat yuzasidan Buxoro tumani fuqarosiga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, ushbu shaxsning bu ishi tezkorlik bilan bartaraf etilgan. Rossiyaning bir qator banklari 8-apreldan boshlab tadbirkorlarga foizsiz kredit berishni boshlamoqchi. Bu ham koronavirus pandemiyasi tufayli yuzaga kelgan vaziyatlar uchun yengilliklarning bir turi sifatida qaralmoqda. Rossiyaning bir qator bank xizmatlari, jumladan Sberbank, VTB, MSP Bank, Promsvyazbank, Gazprombank, Открытый банк va shuningdek Alfa banklari 8-aprel kunidan ish bilan ta'minlash va ishchilarga ish haqini to'lash uchun kichik va o'rta korxonalarga foizsiz kreditlar berishni boshlaydi. Bu haqda TASS axborot xizmati xabar beradi. Ma'lumot beruvchilarning so'zlariga ko'ra, Markaziy bank ushbu maqsadlar uchun banklarga 150 milliard rubl ajratadi. Bosh vazirning birinchi o'rinbosari Andrey Belousov koronavirus infeksiyasi tarqalishining ta'siridan eng ko'p zarar ko'rgan tarmoqlarda kichik va o'rta biznesning ish haqi fondlariga kreditlar berish uchun banklarga mablag'larni berishni tezlashtirishni buyurdi. Ushbu maqsadlar uchun Markaziy bank 150 milliard rubl pul ajratadi, deydi kotibiyat xodimi. Markaziy bankdan pul oladigan banklarning birinchi bosqichi ichida Sberbank, VTB, MSP Bank, Promsvyazbank, Gazprombank, Alfa Bank va Открытый banklari 8-aprel, chorshanba kunidan boshlab ushbu banklar tadbirkorlarga pulni qo'llab-quvvatlash uchun bera boshlaydi. Sberbank va VTB o'tgan haftaning boshida kichik biznes subyektlariga yillik 0% ish haqi uchun kreditlar berishni boshladilar. Ayni paytda Iqtisodiy rivojlanish vazirligi subsidiyalar uchun banklarni qo'shimcha tanlovini o'tkazmoqda, deydi manbada. Rossiya Federatsiyasi
hukumatı iqtisodiy rivojlanish vazirligi tomonidan joriy etilgan kredit tashkilotlariga ish haqi fondlarini qo'llab-quvvatlash uchun foizsiz kreditlar berish uchun subsidiyalar berish qoidalarini tasdiqladi. Shuningdek, ushbu maqsadlar uchun 2.6 milliard rubl ajratish to'g'risida qaror loyihasini ma'qulladi. Iqtisodiy rivojlanish vazirligi rahbari Maksim Reshetnikov ta'kidlaganidek, subsidiyalar uchun pul zaxira fondidan ajratiladi. Tadbirkorlarga beriladigan kreditlarning maksimal miqdori korxonada ishchilar soni va 6 oy uchun eng kam ish haqqi miqdoriga qarab belgilanadi. Bu esa kichik va mikrofirma korxonalarga qo'shimcha ish haqqi manbayi olish uchun imkoniyat yaratadi. Qo'llab-quvvatlashning hajmi taxminan 130 milliard rublni tashkil etadi. Bu esa o'z o'rnida 1,5 millionga yaqin xodimni qamrab oladi. COVID-19 virusidan kasallanib, olamdan o'tayotganlar soni kun sayin oshib bormoqda. O'zbekistonning New Yorkdagi konsulxonasining xabar berishicha, 6 aprelda o'zbekistonlik bir fuqaro koronavirus tufayli olamdan o'tdi. Bugungi kunda koronavirus hech qaysi davlatni chetlab o'tmayapti. Xoh u dunyodagi eng gegemon davlat bo'lsin, xoh eng yirik iqtisodiy hudud bo'lsa ham. Kasallikka chalinganlar soni esa kundan-kunga ortib bormoqda. Ayni mana shunday damda AQSh juda katta sinovga duch keldi. Kasallikka chalinganlar soni ham ko'pchilikni tashkil etmoqda. Afsuski, bu mamlakatda koronavirus sababli yurtimiz fuqarolarining ham o'lim holatlari qayd etildi. Ma'lumotlarga ko'ra, 6 aprel sanasida 1969-yilda tug'ilgan yurtimiz fuqarosi koronavirusni yuqtirib olishi natijasida mahalliy klinikada vafot etdi. 22 mart kuni ushbu shaxsda kasallikning birinchi alomatlari qayd etilgan edi. Uning sog'ligi keskin yomonlashishi bilan 2 aprel sanasida kasalxonaga yotqizilgan. Avvalroq ham New Yorkda 2 nafar hamyurtimiz koronavirusdan vafot etgani haqida xabar berilgan edi. Shuningdek, Armaniston, Qozog'iston va Avstriyadagi yurtimiz fuqarolarida ham koronavirus holatlari qayd etilgan. Bizda sport xabarlari. UFC bo'yicha jahon chempioni rossiyalik Xabib Nurmagomedov 18 aprel kuni o'tkazilishi mo'ljallangan Toni Ferguson bilan jang qoldirilganini ma'lum qildi. Uyda karantinda o'tiribman va odamlarning jang atrofidagi gaplarini o'qiyapman. Ularning gapidan kelib chiqadiki, butun dunyo karantin qoidalariga rioya qilib uyda o'tirishi lozim. Barcha davlatlar hukumatlari va mashhur insonlar kasallik tarqalmasligi uchun odamlarni xavfsizlik choralariga rioya qilishga chaqiryapti. Habib esa jang uchun hayotini xavf ostiga qo'yib dunyo bo'ylab uchib mashg'ulot o'tkazish kerakmi? Hammasini tushunib turibman. Jang qoldirilgani uchun sizdan kam xafa emasman. Jangdan keyin mening ham rejalarim bor edi, ammo bo'layotgan voqealar nazorati mening qo'limda emas. Zamonamizning derjava davlatlari va yirik kompaniyalar yuz berayotgan hodisalardan karaxt bo'lib qolgan. Vaziyat har kuni o'zgaryapti. Biroq Xabib baribir jang qilish kerak, shundaymi? Salomatligingizni asrang va o'zingizni mening o'rnimga qo'yib ko'ring, degan sportchi ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida. Bunga javoban esa Toni Ferguson: "Xabib men bilan jang qilishni istamayapti. U qo'rqoq, mendan qo'rqqani uchun qochib yuribdi. Shuning uchun uni chempionlik kamaridan mahrum qilish kerak. Biz uni qo'rqitmadik. Unda Abu Dabi orqali AQShga kelish imkoni bor edi", deya izoh berdi Toni Ferguson ESPN nashriga. Eslatib o'tamiz, Xabib Nurmagomedov va Toni Ferguson o'rtasidagi jang 5-chi bor qoldirilmoqda. Xabib va Toni dastlabki jangi 2015-yili bo'lib o'tishi kerak edi. Xabib Nurmagomedov jarohat olgani bois ushbu bellashuv qoldirilgan edi. Koronavirus pandemiyasi Yevropaga kelganida birinchi bo'lib uning belgilari asosan Italiya futbolida paydo bo'ldi. Garchi Italiya chempionati quyi ligasi jamoalari a'zolarida virus aniqlangani haqida xabarlar paydo bo'lgan bo'lsa-da, A seriya o'yinlari davom ettirilayotgan edi. Ammo Turinning Juventus klubi va Italiya terma jamoasi himoyachisi Daniele Ruganiga ushbu tashxis qo'yilganidan A seriya to'xtatib qo'yildi. Keyinchalik Sampdoriyaning 15 nafar a'zosida Juventusning yana 2 futbolchisi, yarim himoyachisi Blaise Matuidi va hujumchi Paolo Dibalada koronavirus aniqlandi. Kasallikka chalinganlarning aksariyati allaqachon sog'aygan, ammo ba'zilarida kasallik jiddiy o'tgan. Menda qattiq yo'tal bor edi, charchab uxlab yotganimda sovuq qotdim. Klub bizga vitaminlar berdi va vaqt o'tishi bilan o'zimizni yaxshi his qildik. Bu psixologik narsadir. Dastlab siz qo'rqasiz, ammo keyin hammasi o'z joyiga qaytgandek bo'ladi. Keyin tez charchaydigan bo'ldim. Mashq qilishni xohlasam-da, qorg'ilik kuchli edi. 5 daqiqadan keyin bo'g'ilib qolaverdim. Yashirmayman, men juda qo'rqdim. Keyin tanamda bir narsa noto'g'ri ekanligini angladim. Bu virus oddiy narsa emas, degan Divola klub televideniyasiga bergan intervyusida. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Ayon TV kanalida kun yangiliklari dasturini kuzatib boring. Uyda qoling, yaqinlaringiz va sog'lig'ingizni asrang. Xayr, salomat bo'ling.